Neçe akajan eksekin eli? 2009 2009 neyse 2 bilan devam edip kursu kursu buramış. Geldik akajan maşın. Karşını maşinası. Hadi o, hadi o, hamasi yaşlı değil mi? Orkanda bütün tur testke kandı. 2013 Rabi'nin işte buydu. Breeze 45600. Hop, 2013 Nexia 2 Breeze 45000 km probeg, metan bor. Sof savdon ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5 10 15 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Assalomu alaykum akalar, obunachilar, tinch bizlarga charchamasdan. Hajo video rolikda ko'rib turibmiz. Qarshi mashina bozori Nexia 2 qism 19-fevral haftaning yakshanba kuni hajo video roliklar chiqarishdan to'xtamaymiz qo'ldan kelgancha. Hammasini tushirib, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Nexia 2 qismga bag'ishlanadi. Xo'p, yil pastlari, yil balandlari hammasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tiramiz. Ajoyib bir videorolik bo'ladi. Nexia 2 narxlariga qiziqqanlar uchun bizdan so'rashdi, biz qo'ldan kelgancha chiqarib o'ramiz. Qarshi mashina bozori haftaning yakshanba kuni 19-fevral 2023 yil. Bizni ko'plab bes podpiska obuna bo'lmasdan kuzatmoqda. 150 mingga yaqinlashib qoldik, lekin 60% odam bes podpiska obuna bo'lmasdan kuzatib turibdi. Podpiskani tashlab qo'yinglar, qiyin narsa emas-ku. Shu videorolikimizga ham ko'proq layklarni bosib, qo'llab turasizlar degan shartdaman. Tartibingizga qachon? Xo'p, qo'ldan kelgancha ajoyib videorolik bo'ladi, biz boshladik. Xo'p, akalar, ko'ringlarchi, 2009 1.6 Lux Nexia 2 bilan videorolikimizni boshlaymiz. Qarshi mashina bozor, shu videorolikimiz ko'proq layklarni bosadi degan umidda videorolikimizni boshladik akalar. Xo'p, 1.6 gidravlika konditsioner turibdi. 2009 ishlab chiqarilgan yili, metanchasi bor. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Nexia 2 ishqi bozi, xaridorlari. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Qayerda akajon mashina? Kosonning mashinasi. Xo'p, ichlari. Ichi xonalar 260 1000 km probegi. Salonni ko'ringlarchi, shoshilmasdan ko'rsataman. Chexol polik, sizlarga chexol rezin hammasi bo'lgan. Marhamat. Nexia kraska qanday? Foiz detal deymiz. Tekshirib bilan olasizlar, ko'rishib o'rsana. Metan bor. Metan bor 80 tali. 80 talik balon turibdi. Shunki faqat tagimi qayerlar yana? Bo'ldi, shunki eshiklar bilan. Eshik hammasi shunki. Chirganlar yo'q, tekshirib bemalol ko'rishib o'rsana. Qancha ekan bu narsa? 82 million kami bor. Verilmagan joy qanaqa bo'ldi? Uydanmi, to'xtagani? Bozormi? Ko'ram dedi. Insofda. Yo'qmi hali to'xtagan narx? Yo'q. O'zi birinchi bozorchi va shahar. Birinchi hafta xudo xolasa kelishtirib xaridorchisi sotiladi. Variantajlarni kelishaveramiz yo naqdmi? Naqd. Naqdda dokumentlari? Joyida bo'ladi. Telefon raqamini berib qo'ying. 91 li 213 213 89 89. Akalar charchamaydi, bozorlarda ko'rdi. Ko'ringlar akalar, Nexia 2 so'raganlar. Qiziqqanlar kelishtirib savdosini qilib olasizlar. Marhamat, biz davom etamiz. Shuratmi? Xo'p, obunachilarimiz, marhamat, Nexia 2 bilan davom etib, qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz. Xo'p, Nexia 2 ning ishqibozlari xaridorlari uchun 2009 navbatda yana bitta 1.6 gidravlika bes konditsioner metani bor. Assalomu alaykum. Xo'p, qayerdik akalar mashin? Hamashni mashinasi, dehqonchilik mashina o'zlari mashinasi. Mashina dehqonchilik dokumentlar xudo xolasa joyida bo'ladi. Marhamat, ko'rib, baho berib o'tirasizlar. Xo'p, salon, dinagichi hol, rezin. Nechta bo'pti pravigi mana.
341 bin kilometre paralı ko'rsatmoqda. Motor hada o'ylaganday bu. Moyish ishlar xarajatlar yo'q-a. Ko'ringlar, Nexia 2 ning xaridori ishqibozlar. Traskasi foiz detallarda. Traskasi toza yo'q, tekshirib ko'rish o'rtin, ha? Arqalar uchun devonot tekshirib. Qancha bundan qaytalar? Buning aka 75 deyapti. 75 million kami bor. Berilmagan, ko'rgan narx qanaqa bo'ldi? 65 ga beraman. 65 million sotmadinglar. Variant ajdaniya so'raganlar bo'ldimi? Men faqat naqdmi? O'zi iloj bormi variant yo naqdmi faqat? Faqat. Nalichka sotiladi. Dokumentlar o'zlar nomingiz joyida bo'ladi. Ota nomida. Telefon raqamingizni qo'yinglar. 97lik. 381. 381. 08. 90. 08. 90. Hamma obunachilar ko'ringlar, qiziqqanlar savdolashib bemalol ko'rib o'tirasiz. Akamizni nomerini olib qo'ydik. Biz davom etamiz. 2009 gibrid. Ha, gibrid aka. Luxa konsener gidravlika. Salomon. Lux turibdi. Xo'p. Lux aka, Lux. Nechtasi bor? Nechtasi bor? Nechtasi bor? Marhamat. Sariq endi kira qilaman degan akalar uchun sariq Nexia 2 ni bitta orada qo'shib ko'rsatib o'tamiz. Obunachimiz qo'yaveradi degan joyda bo'lmaydi. Xo'p. Probeg nechta bo'ldi? Motor hada o'ylan holat qanday? Qancha? 280 ming. 280 ming yuribdi. Motorlar qanday holat? Motor moy ishlaga. Moy uncha uzilmaydi aka moy. Yemaydi. Qayerda aka jo mashina? Safarda aka. Qarshi? Ha. Salonni ko'rsatib qo'yaylik. Nima litsenziya qanaqa bormi? Yo, shaxsiy nomer bor. Shaxsiy. Litsenziya bo'lsa, tutayotgan olib ishga chiqsa bo'ladi-da, tamomda. Marhamat, Nexia 2 kira qilaman degan akalar, obunachilar uchun. Qancha aka buning narxi? 56 kelishamiz. 56 ming kam bor. Bu variant chiqadimi yo naqdmi faqat? Naqd aka. Faqat naqdga. Umuman shunday. Xo'p, qancha ko'rgan qanaqa bo'ldi? 52, 50 ko'radi aka. Bermasa 52 ham yo'qmi? Ma, tepas gaplashyapti. Variant ajdan iloji bormi? Kelishamiz bu. Nomer berib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 643. 643. 44 51. 44 51. Charchamang aka, bozorib bersa. Ko'ringlar, Nexia 2 kira qilaman degan akalar uchun. Bo'ldi, bir minut akajon. Nomerni olib qo'ydik. Endi narxlari kelishtirib sotiladi. Telefon qilaveringlar, qiziqqanlar. Nechta akajon Nexia 2 yili? 2009. 2009 Nexia 2 bilan davom etib, ko'rsatib o'tiramiz. 1.6 2009 gidravlikasi bor, bez konsener, meta nechtalik? 80. 80 talik metani bor, marhamat. Salon простой, kichik hollar. Nechta bo'pti probegi mana? Qalbi yo'q. Yurgan nechta ekan aka? 277 ming. Motor holati. Moyish ishlari yo'qmi? Motor chotki. Qayerda aka mashina? Qarshi. Qarshini mashinasi. Motor hada hammasi yaxshi deyilmoqda. Xo'p, orqada butun turib. Kraska qanday? Foiz detal. Kraska petno. Petno deymiz, suyak butun tekshirib, ko'rib, bemalol ko'rsin. Qancha aka buning narxi? Narxi 60 million kami bu? Ko'rgan qanaqa bo'lyapti endi? Chiqqan joyi berilmagani. Tanish bilishmi? O'z tarafdan farqi yo'q. 55 ko'rdi, 60 dan pasti bu bitadi. Qancha razinsa qolyapti? O'z qolyapti-ku bu yerqa. Raz xaridori bo'lsa ko'rsin, tekshirsin. Ma'qul kelsa gaplashamiz. Variant chiqaramizmi? Variantga chiqaramiz variant. Xo'p, 50% bo'lsa 2.5 million 6 oy kutolamizmi? Iloji bormi yo 1 yilmi? 6 oygacha, mayli. Iloji bor. 1 yil. 1 yil qiyinroq deyman sizga. 6 oyga iloji bor. Telefon raqam berib qo'ying. 90 li 876 96 67 96 67. Akalar marhamat, ko'ringlar, nomerni olib qo'ying, variantdan gaplashib o'ramiz. 2.5 million telefon qilasizlar. Nexia 2 qidirganlar, qarshini boshlasa ko'rsatinglar, ma'qul kelsa savdosini bitirib olaverasizlar. 2013 probegi nechta bo'ldi? 145 ming. Xo'p, 2013 Nexia 2 145 ming kilometr probeg, metan bor. 100 talik metan baloni bor. Marhamat, Nexia 2 xaridori ishqibozlari
Biri 6 tim bo'ldi, biri 6 nishqi bozlari. Gidravlika 5 konteyner, metan turibdi. Marhamat. Ko'rasizlar mashinani. Motorni holat qanday? Moy ishlayapti, motorni xarob. Yo'q, zakinim yo'q. Qanchalik yo'q, ha? Zo'r. Qarshini mashinasi. Demak, harakat yo'q. Buni ich pulakka. Zinaga chexol, rezilni turibdi. Bunda kirasan qanday, aka? Foiz detal qanaqa? 500. Spetno. Qayda chuydi deb qo'yamiz? Bunda sepilgan krasovka yo'q, ha, tekshirib. Ikkita joyi bitmay chiqdi. Ikkita petno bir qarishdan deymiz. Orqa oldi bitmagan. Ustasiga ko'rsatsin, mashina ma'qul kelsa, bemalol gaplashaveradi. Buni narxi qanaqa, narxiga? Narxiga 80 mini kami bor. 80 kami bor. To'xtagan bo'ldimi bu narx bermaganlaringiz? Bo'ldi. Qancha to'xtayapti? 76 ni ko'rayapti, berilmayapti. Variant gaplashamiz bilmaymi? Variant kengaytirish. 50% plus 6 oygacha variant iloji bor. Telefon raqam berib qo'ying. Boshlang. Telefon raqamingizni qaytarib oling. 90lik. 90lik? 615. 615. 7117. 7117. Charchamaydi akajon. O'zingiz bersin. Nexia 2. Ikkita variantga chiqmoqda, nomerini qo'ydik ikkalasini ham. Xo'p, 50% bo'lsa 6 oy gaplashamiz demoqdilar. Xullas, qiziqqanlar ko'rib savdosini qilaveringlar. Biz davom etaveramiz. Davom etamiz. Nexia 2 ni qatoriga o'tib olganmiz. Qo'ldan kelgancha egasiga ruxsat olganlarimizni ko'rsatib bir qator o'tmoqdamiz. Xo'p. Endi ko'proq yili o'rta bo'ldi. 2009, 13 ko'rsatdik bitta bo'ladi. Tepaga chiqib hozir pachkalarni ham ko'rsatamiz. Ya'ni o'sha 15 yurmaganlarida gibrid, gidravlika, disk, gidravlika konteyner luks turibdi. Metanchasi bor. Metani bor. Pravig nech degan buni? 500. Motorni holati. Moyish. Holati yo'q emaydi. Xarajat yo'q-a? Xarajat yo'q. Xolisi ishlari. Dini holatlar yo'q. Krizin oyliklar radman. Savat. Qat yo'q bo'ldi. Bir qo'l bilan mashina. Marhamat, Nexia 2. Kraska foiz detal qanaqa? Kraska yo'q. Tekshirib ko'rib bemalolda so'rashaversin, ha? Bitta pitnacha, ko'p pitnacha, mana pitnacha bo'ldi. Ko'rsatdi. Marhamat, bemalol ko'rib savdolashib o'tiringlar. Metan bor. Qiziqqan xaridorlari bo'lsa, bemalol ko'rsatib o'tiramiz. Qancha ekan aka buning narxi? Narxini 67 so'rayapmiz savdosi. 67 million kami bor. Bermagan joy qanaqa bo'lsa sotmaganmiz. 62 bermadi, do'xansang. 62 ni ko'rdi. 67 dan pasi, 62 dan tepasi orada barakasi bo'ladi. Nalich variant qanaqa? Variant yo'q. 5 ming so'm kerak bo'ldi. Ha. Naqdga strojni sotiladi bo'ldi. Telefon raqam berib qo'ying. 97lik. 97lik? 382. 382. 4080. 4080. Charchamang akajon, o'zingiz o'rgizdingiz, sog' bo'ling. Qiziqqanlar ko'ringlar marhamat. Nomerini olib qo'ydik. Naqdga sotiladi. Tekshiringlar, ko'ringlar bemalol ustasi bilan. Haqqim kelsa pulni sanayverasiz. Marhamat, biz davom etamiz.